Ya assalomu alaykum oshna, omonmilar? E bormilarmi? Ko'rinib tursinlar. Choyxona ochdim, qulluq bo'lsin ham demaysiz. Oh! Ha, nomlari bir ichimda, o'sha marketni biqinida. Ukam, kelinni ursin endi bir chiroyli mehmon qilib qo'yaman. Xudo xohlasa, xudo xohlasa omon bo'lsinlar. E, mast bo'ladi. Yana ichib oldilarmi? Bu safar chilopchin deyishdilar shekilli. Ahvolni qarang, ahvol. Men faqat paxta gulli piyoda ichaman. Tushundingmi? Tushundingmi deyman, ey? Tillo. Tillari shamollab qolibdimi? Sansirab bormayaptilarmi? Nima qilyapsan? Yelkani ehtiyot qiladilar. Mani ismim Tilloxon. Oma uzra. Tilloxon uzra. Choyxona ochibsanmi eshitdim. Biz o'tiraylik. Arog'i mandan. Arog'i mandan. E omachi, dilimni xufton qildilar. Bizda faqat aroq ichilinmaydi xolos. Gap yo'q. Ey oshna, bitta urganda tupurib yuradigan qilib qo'yaman. Davay, sur baytdan, omon bo'lsinlar. Davay, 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 sur. Sur, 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 to'palang qilib yuboraman. Omon uzra. Ichamiz. Ichamiz.